Kelisholmayotgan er-xotinlar, ha deb tortishib bir-birini dilini og'ritayotgan er-xotinlar, namuncha bir-biringizga ozor berasiz. O'zi bir tutamgina hayot, ozgina umrimiz bor. Hali ajraysiz ham, hali qutulasiz ham, hali mana shu joylarga kelib yotasiz. Hali bir-biringizga zor ham bo'lib qolasiz. Bir-biringiz uchun keraksiz. Bir-biringiz uchun keraksiz. Farzandlaringiz uchun keraksiz. O'zingiz uchun keraksiz. Hali onasi ozgina gaplashib o'tiraylik, ke biroz gapirgin, ke qo'lingni bergin deb qolasiz. Yo'q, endi qo'lini bermaydi. Siz ushlay olmaysiz. U gapira olmaydi. Shuncha yil gapirdi, quloq tutmadingiz. Uningni o'chir dedingiz. Uning o'chsin dedingiz. Mana uni o'chdi. Mana uni o'chdi.